Muhtaram muxlislar, siz O'zbekistonning barcha hududida 30 kun amal qiladigan megabayt kodlarni xarid qilishingiz mumkin. Ekrandagi rasmlarni screenshot qilgan holda mazkur xizmatlardan foydalaning. Qaytgancha xarid qilingan internet to'plamingiz 30 kunda tugamagan bo'lsa, yana xohlagan megabaytni yoqib, qoldiq megabaytga qo'shilib, takror cho'zilishi mumkin. Kodlarni xarid qilish uchun hisobingizda ko'rsatilgan summadan kamida 1000 so'm ortiq bo'lishi kerak. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan o'zining har doimgiday faqat siz so'ragan eng kerakli ma'lumotlaringizla. Siz sevgan va siz hamisha kutadigan kanal Turfa olam. Mazkur sonda aytilajak ma'lumotlarni Muhammad Salamat Jabarning 2018-yilda Toshkentda nashr qilingan Qiyomat alomatlari nomli kitobidan olganimizni aniq fakt o'rnida eslatib mavzuni boshlaymiz. Marhamat, tomosha qiling. Ya'juj va Ma'juj Iso alayhissalom samodan tushib, Masih Dajjolni o'ldirgandan so'ng chiqadi. Keyin Alloh taolo Iso alayhissalomga mu'minlarni Tur tog'iga olib chiqib ketishni, chunki hech kim bas kela olmaydigan mahluqlar chiqarilganini vahiy etadi. Ya'juj va Ma'juj kuchli qavlga ko'ra Yofas ibn Nuh avlodidan bo'ladi. Hokim Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu yo'lidan rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Ya'juj va Ma'juj ham odam zurriyodi. Ularning har biri o'zidan mingta va undan ko'p bola qoldirmaguncha o'lmaydi." Abd ibn Hamid ham Abdulloh ibn Salom roziyallohu anhudan xuddi shunday rivoyatni sahih sanad bilan keltirib o'tgan. Agar mazkur rivoyat sahih bo'lib chiqsa, demak, Ya'juj va Ma'jujlar juda uzoq umr ko'radilar. Hatto har biri to bola chaqa nevara chevaralarining soni mingta va undan oshib ketmaguncha yashaydi. Ibn Abu Xotim va Hokim Abu Javzo yo'l orqali Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Nuh alayhissalom Som, Xom va Yofas ismli farzandlar ko'radi. Somdan Arab, Fors va Rum, Xomdan esa Qib, Barbar va Sudonlar dunyoga keladi. Yofasning avlodi Ya'juj va Ma'juj, Turk hamda Saqolibalar bo'ladi." Ibn Hajar mazkur hadis sanadida zaiflik bor degan, lekin tarixdan aynan mana shu hadisga guvohliklar topish mumkin. Ibn Hajar aytadi: "Shayx Muhiddinning fatvolaridan quyidagi so'zlar uchraydi. Ya'juj va Ma'juj odamning bolalari-yu, lekin ular odam alayhissalomning juft haloli, havodan tug'ilgan emas. Demak, Ya'juj va Ma'jujlar biz bilan o'gay og'a inidirlar." Sahih hadisda Anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Yer yuzida Alloh Alloh deyilmay qolgunga qadar qiyomat qoyim bo'lmaydi. Yer yuzida la ilaha illalloh aytilmay qolgunga qadar qiyomat qoyim bo'lmaydi." Ummul mu'minin Zaynab roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir kuni uning oldiga xavotirlangan holda kirib keldilar. Yaqinlashib qolgan yomonlikdan arablarga vayl bo'lsin. Bugun Ya'juj va Ma'juj to'g'onidan mana shuncha ochildi dedilar-da, ikki barmog'ini halqa shakliga keltirib ko'rsatdilar. Zaynab aytadi: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan so'radim: "Yo Rasululloh, oramizda solih insonlar bo'lsa ham, hammamiz xaloy bo'lamizmi? Agar ifloslik ko'payib ketsa, ha", dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Ibn Arabiy aytadi: "Demak, yaxshilar ham yomonlar bilan birga, agar ularni o'zgartirmasalar, halok bo'ladilar. Shuningdek, yomonlar yaxshilar nasihatiga quloq solmasdan, o'z fisq fujurlarida qaysarlik bilan davom qilsalar va buning natijasida fasod chor atrofga tarqalib ketsa, hamma birdek halok bo'ladi. So'ng har kim niyatiga qarab turg'iziladi." Zaynab onamiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam so'zlaridan: "Agar o'sha kichkina tuyni kattalashda davom etsa, bir kuni Ya'juj va Ma'jujlar chiqadigan katta yoriqqa aylanishini tushunganlar. U Ya'juj va Ma'jujlar chiqishi insoniyat uchun umumiy halokat ekanini bilgan." Endi shu yerda Iskandar Zulqarnayn haqidagi hadislarni keltirsak,
İskender Zulkarnayn Qaqf surasida zikir etilgan Solih podshohdir. U Ya'juj va Ma'jujlar ularga qo'shni turuvchi zolimlar o'rtasida to'siq qurgan. Biz Zulkarnayn qurdirgan devorning sharqda ekanini qat'iy ayta olamiz, chunki Zulkarnayn kunchiqar tomonda o'sha zaif qavmni uchratgan edi. Ammo aynan ma'lum bir devorni mana shu Zulkarnayn qurdirgan to'g'on demoqlik mushkul. Balki bu o'sha mashhur Xitoy devoridir. Yoki ulug' muhaddis Imom Termiziy yurti Termizda topilgan devordir. Yuqoridagi fikrlarning qay biri tasdiqlanishidan qat'iy nazar, Ya'juj va Ma'jujlarning kichik sharqdan chiqishi aniq. Endi Iskandar Zulkarnayn haqida gapiradigan bo'lsak, ba'zilar uni nabiy desa, yana ba'zilar uni payg'ambar emas, faqat Solih podshoh deyishadi. Xo'sh, Zulkarnayn kim o'zi? U Iskandariyani qurdirgan Yunon shohi Iskandarmi yoki Ibrohim alayhissalom bilan bir zamonda yashagan Yaman shohimi? Olimlar bu xususida turlicha fikr bildirganlar. Haqiqat esa yolg'iz Allohga ayon. Usmon ibn Sa'd yo'lidan rivoyat qilinishicha Zulkarnayn Ibrohim alayhissalomdan "Meni duo qiling" deb so'raydi. "Qanday qilib seni duo qilay? Axir sizlar Zamzam bulog'ini bulg'adingiz-ku", dedilar. Shunda Zulkarnayn "Bu ish mening tarafimdan sodir etilgani yo'q. Bu ishni mendan besoroq qilishgan" deb javob berdi. Yuqoridagi rivoyatga ko'ra Zulkarnayn Ibrohim alayhissalomga zamondosh bo'lgan. Demak, u Ibrohim alayhissalom Alloh amriga binoan kishilarni hajga chaqirganda hajga kelgan. Agar aniq xulosa qiladigan bo'lsak, Iskandar Zulkarnaynni Makedoniyalik Aleksandrga umuman daxli yo'q. Endi Ya'juj va Ma'jujlar uchun qurilgan to'g'onning qachon buzilishi va Ya'juj va Ma'jujlarni chiqish haqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bundan 13 yarim asr muqaddam Zulkarnayn qurgan to'g'ondan kichik teshik ochilganini aytgan edilar. Mo'g'ul tatarlar Xulog'i xon boshchiligida Abbosiylarning so'nggi vakili Mutaassim xalifaligi davrida arab shaharlarini kulini ko'kka sovuradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Ya'juj va Ma'jujlar haqidagi so'zlari voqeada ana shunday gavdalanadi. Biz faqat o'zimizcha shu to'g'ri deb aytayapmiz, xolos. Keskin hukm qilayotganimiz yo'q. Zero uning haqiqati yolg'iz Allohga ayon. Hech shak shubha yo'qki, Qur'oni Karimda ulkan alomatlardan sanalgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadislarda rivoyat qilingan Ya'juj va Ma'jujlarning chiqishi hali voqeada kuzatilmadi. Chunki bu ulkan chiqishning eng yorqin alomati uning Iso alayhissalom samodan tushgan vaqtda bo'lishidir. Alloh taolo ularni Iso alayhissalom va uning ashoblari duosi barokati bilan halok etadi. Ya'juj va Ma'jujlar ustiga qurtlar yuboriladi va ular xuddi bir kishining o'limidek baravar jon beradilar. Turfa olamda qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hal oldinda.